Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Parizodaning qizi mashhur xonandaning klipida rol o'ynadi. Shahzodaning Instagram sahifasini kuzatadigan bo'lsak, ijodiy faoliyatini virtual kuzatish, yangiliklaridan boxabar bo'lib turish mumkin. Misol uchun, xonanda salkam bir oydan buyon reklama qilayotgan Jajji qizaloq nomli yangi qo'shig'iga ishlangan klipni ertaga muxlislar e'tiboriga havola etadi. Darvoqa klipda shahzodaning bolalik davrini mahorat bilan ijro etgan kichkintoy model ham san'atga begona emas. E'zozi ismli aktrisa barchaga ma'lum va mashhur raqqosa Parizodaning to'ng'ich farzandi. U onasining izidan borib san'atni tanlaganga o'xshaydi. Shiringina qizaloqning ayrim fotolarini e'tiboringizga havola qilamiz.